Assalomu aleykum aziz kuzatuvchilar. Sizlar bilan bugun yana bir telefonda pul ishlash mumkin bo'lgan prilojeniya, ya'ni programma haqida gaplashamiz. Buning uchun bizga, xo'p, mana Davr Mobile programmasi kerak bo'ladi. Bu programmani bemalol Play Marketdan sotib olishingiz mumkin. Xo'p, Davr Mobile'ga kiramiz mana. Kirganingizda sizlardan telefon raqamini kirgizishdi. Keyin 1-2 parol qo'yasizlar o'zingizlar uchun, ya'ni parol qo'ygan qo'yishingizni so'raydi. Men ularni qilib olganman, shuning uchun kiramiz. Kirganingizda shu tariqa ochilasizlarda. Xo'p, ochilgandan keyin e'tibor beradigan joyimiz mana promo aksiya xizmatlar ro'yxatidagi birinchisi, promo aksiyaga kiramiz. Mana promo aksiya boshlanmagan deb chiqyapti. Xo'p, yopish qilamiz. Endi mana promo kodi degan joyida promo aksiya boshlanganda, xo'p, promo kodi degan joyida promo kod chiqadi. O'sha promo kodni sizlar kirgizib ro'yxatdan o'tasizlar. Ro'yxatdan o'tgandan keyin sizlarga shartlarini tanishtirib o'taman hozir mana. Xo'p, shartlari quyidagicha qaraymiz. Asosiy sovringa gentra avtomobili va pul mukofotlari o'ynaladi. Xo'p, bizga kerak joy mana. 1-o'ringa gentra avtomobili, 2-o'ringa 3,5 million so'm, 3-o'rindan to 12-o'ringacha, ya'ni top 10 talikka deyapti-da endi. Shunga kirsanglar 1 million so'm. 13-o'rindan to 32-o'ringacha bo'lsanglar 100 ming so'm. 33-dan to 100-o'ringacha 50 ming so'm pul miqdorida mukofot beriladi. Bundan tashqari sovrinlarni olish uchun g'olib bo'lsangiz, agar sovrinlarni olish uchun g'oliblardan aksiya tugagandan keyin 2 kun ichida 1284 ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilib o'z ma'lumotlarini taqdim etishlarini so'raymiz deyapti. 1284 ga telefon qilib o'z ma'lumotlaringizni taqdim qilasiz. Bundan tashqari, xo'p, g'oliblarda albatta plastik karta bo'lishi shart deyapti. Xo'p, mana qaraymiz. Aksiya 2021 yil 15 dekabrdan boshlab 2022 yilning 10 yanvarigacha bo'lib o'tadi deyapti. Demak, bu tugagan, chunki bizda mana sana 12 yanvar. Bu oxirgisi tugagan, endi keyingisini kutamiz. Mana. Keyingisi boshlanganda shu promo kodi degan joyda sizlarda promo kod chiqadi. Endi g'oliblar degan joyga qaraymiz. Mana oxirgi bo'lib o'tgani mana yanvarda tugagan. G'oliblarga kiradigan bo'lsak, mana 1-o'rinda 195825 promo ball yiqqan. Xo'p, promo ballni qanday, promo ballni yana bitta usuli, odam qo'shganingizlarga ham 15 ball beradi. Bitta odam qo'shganingizlarga. Odam qanday qo'shiladi? Sizlarga berilgan promo kod bilan shu qo'shadigan do'stingizlar agar shu promo kod bilan kiradigan bo'lsa, sizlarga 15 ball beradi har biriga. Xo'p, agar 100 ta odam qo'shadigan bo'lsangizlar, 1,5 ming promo ball yig'asizlar. Xo'p, endi pastga tushamiz, qaraymiz. 32-o'ringacha edi mana. 32-o'ringacha bo'lganda 2000 promo ball yig'ishingizlar kerak ekan. Kamida 2000. Kamida 2000 yig'sanglar, sizlar bemalol 32-o'ringa chiqishingiz mumkin. Endi 1-o'rinni olish sal qiyin bo'ladi, chunki endi u yerda gentra avtomobil bo'lgani uchun mana telefon raqamlarigacha hammasini ko'rsatib turadi. Agar ro'yxatdan o'tganingizdan keyin, promo kod kirgizib ro'yxatdan o'tganingizdan keyin yerda sizlarda nechinchi o'rinda turganingizgacha reytingini ko'rsatib turadi mana. Reyting birinchisi, ikkinchisi promo ball, keyin telefon raqamingizgacha. Qachon promo aksiya boshlanganda. Hammaga omad. Pulni qanday yechamiz degan savol tug'ilishi mumkin. Pulni mana karta qo'yish degan joydan karta raqami, karta nomi, xullas shu narsalarni kirgizib yechishingiz mumkin. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, like tugmasini bosib obuna bo'lishni unutmang.